Mardikorlikdan qozikolonlikgacha 40 yil xonga emas, xalqqa xizmat qilgan Muhammad Salim Oxund. Tariximiz ne aziz olimi ulamolar, odil qoziyu dono davlat arboblari nomlari bilan bezangan. Ana shunday ulug' zotlardan biri shubhasiz Muhammad Salim Oxunddir. Bu shaxsning to'liq ismi Muhammad Salim Oxund bin Muhammad Said Mag'zun bin Abduqodir Mag'zun bin Alloh shukr Oxund bin Musulmon qulidir. Muhammad Salim Mag'zun taxminan 1820-yilning boshlarida Gurlan bekligi Polvon Mushrih masjidi qami Xizr eli Yobning qibla tarafida ziyoli oilada dunyoga kelgan. Muhammad Salim Oxundning ota tomonidan bobolari Nayman urug'idan bo'lib, Qo'ng'irot qalasidan edi. Ona tomonidan bobosi Atxam Mag'zun bin Omonquli Oxund bin Do'st Muhammad Mag'zun ham Qo'ng'irotdan edi. Agar Oxund unvonining yirik diniy olim, mudarris ekanligini inobatga olsak, Muhammad Salim Mag'zun ham har ikki tomondan olimlar avlodidan ekanini anglash mumkindir. Muhammad Salim avval Polvon Mushrif qami masjidi qoshidagi maktabda o'qiydi. So'ng poytaxt Xivadagi mashhur Alloh, ya'ni Allohuluxon madrasasida tahsil oladi. Madrasa ta'limini a'lo darajada o'zlashtirib, Muhammad Salim Oxund nomi bilan el og'ziga tushadi. Biroq ko'p o'tmay, ba'zi g'araz niyatli kimsalarning g'ayrilligi ortidan vatanidan hijrat qilishga majbur bo'ladi. Muhammad Salim Oxund yoniga bir yo'ldosh topib, Buxoroyi sharifga ketadi. Buxoroga ko'p qiyinchiliklar bilan yetib kelgan musofirlar bir qabristonning shayx xonaqohida qo'nim topadilar. Begona yurtda munosib ish topa olmay, bor bisotini sarflaydilar. Kundalik taomga ham pullari tugagach, Muhammad Salim Oxund sherigi bilan mardikorlikka chiqadi. Sherigi hamma qatori qo'liga ketmon bel ushlab tursa, Muhammad Salim Oxund qo'liga qalam va davot tutib turadi. Mardikor izlab kelgan boy uning qo'lidagi qalam va davotni ko'rib, "Qo'lingda nima ish keladi?" deb so'raydi. Muhammad Salim Oxund husnixat va savodli ekanligini aytadi. Shundan so'ng o'sha davlatman kishi Muhammad Salim Oxundni uyiga olib borib, farzandlariga ta'lim berishga yollaydi. Muhammad Salim Oxund bir miqdor pul jamg'argach, Ko'kaldosh madrasasidan hujra oladi va shu madrasada o'qiy boshlaydi. U qisqa muddatda mudarrislar nazariga tushib, madrasaning boshlang'ich talabalariga dars ham bera boshlaydi. Muhammad Salim Oxund Ko'kaldosh madrasasi mudarrislari hayratiga tahsil, ya'ni imtihonini a'lo darajada topshiradi va bu gal uning ta'rifi butun Buxoroyi sharifga tarqaladi. Keyinchalik Ko'kaldosh madrasasining mudarrisi sifatida faoliyat boshlaydi. 1860-yillarning oxiri Chor imperiyasi Turkiston zaminiga o'zining quyuq pardasini tortgan onlar. Shunday kunlardan birida Xiva xoni Muhammad Rahimxon Firuz Buxoroyi sharifga mehmonga boradi. Amir Muzaffar ziyofatida Muhammad Rahimxon Firuz Buxoroda tanilib ulgurgan Xorazmlik Muhammad Salim Oxundning tarafini eshitadi, ya'ni ta'rifini eshitadi. Xon indamaydi. Ertasi kuni vazir ham o'z xonadonida xonga ziyofat beradi. Bu suhbatda ham Muhammad Salim Oxund haqida yaxshi gaplar aytiladi. Biroq xon yana indamaydi. Keyingi ziyofatda ham yana shu gap aylanadi. Xon vatanga qaytish arafasida Muhammad Salim Oxundni huzuriga olib kelishlarini buyuradi. Suhbat asnosida xonga uning o'zini tutishi, qat'iyati va ayni paytda ilmu odobi ma'qul bo'ladi. Muhammad Rahimxon Salim Oxundni yurtga olib ketishni aytadi. Shunda Muhammad Salim Oxund xondan shuncha yildan beri orttirgan do'stlarim, talabalarim bilan xayrlashay deb biroz muhlat so'raydi. Xon 10 nafar navkar qoldirib, ularga Muhammad Salim Oxundni Xivaga olib borishni tayinlaydi. Muhammad Salim Oxund navkarlar bilan daryo orqali kemada Xiva sari yo'lga chiqadi. Muhammad Salim Oxund uyiga kelganida ota-onasi allaqachon olamdan o'tib ketgandi. Yaqinlari undan uzoq yillar xat-xabar bo'lmagach vafot etgan deb o'ylashgan ekanlar. Muhammad Salim Oxundni ota hovlisida ammasi va jiyani Yusufboy kutib oladi. Keyinchalik Yusufboy Muhammad Salim Oxundning Gurlan bekligidagi yerlarining ish boshqaruvchisi bo'ladi. Muhammad Salim Oxund Xivaga qaytib kelgach, xon uni 1870-yilning so'ngida poytaxt
Xiva shahri raisi lavozimiga tayinlaydi. U ijarada turib, shaharda shariat qonun-qoidalari, diniy ibodatlar, rasm-rusumlar ijrosini ya'ni odillik bilan nazorat qildi. Shuningdek, bolalarning o'z vaqtida maktabga qatnashi, talabalar turmushi, bozorda savdogarlarning xaridorlarini aldamasligi uchun tosh tarozini muttasil tekshirib borardi. Muhammad Salim Oxund ushbu mas'uliyatli vazifada 2 yilga yaqin ishlaganidan so'ng xondan ijozat so'rab Gurlanga keladi. Gurlandan Yurumtog'dagi Ishon yoppayiga, mashhur Jumaniyoz Ishonnikiga ziyoratga boradi. Jumaniyoz Ishon juda yosh vaqtidan tariqat yo'liga kirgan, so'ng Xiva madrasalarida tahsil olib, Ishon rutbasini olgan edi. Muhammad Salim Oxund bir necha kun bu xonadonda mehmon bo'lgach, ketishga ijozat so'raydi. Ishon bobo mehmonga ruxsat bermay, yana bir muddat olib qoladi va ilmu urfonda turli shariy masalalardan suhbatlar quradi. Muhammad Salim Oxund Gurlanga qaytar ekan, Jumaniyoz Ishon unga qizini turmushga berishi, ya'ni berishini maqsadida izidan sovchi yuboradi. Muhammad Salim Oxund shu tariqa uylanib, Xivaga ishga qaytadi. Xon esa uni mamlakatning bosh qozisi, qozikalon lavozimiga tayinlaydi. Muhammad Salim Oxund xonga biz 2 kishi bo'lib keldik deb aytadi. Muhammad Rahimxon 2, ya'ni Feruz uni tabriklab Xiva shahridan uy joy beradi. Albatta, dastlab saroy ahli va Xiva ayonlari zayxonadan chiqqan odamdan qozikalon bo'ladimi degan gaplarni ham tarqatishadi. Gurlan bekligi xonlik hududining ancha chekka qismida, daryo bo'yida joylashgan bo'lib, ko'plab, ya'ni ko'llar ko'p, pastahkam yerlar bo'lganligi uchun poytaxtliklar uni zayxona, ya'ni zahxaxona deb atashgan. Biroq Muhammad Salim Oxund o'zining adolatli ilmu zakovati bilan qisqa muddatda elning e'tiborini qozondi. Uning ta'rifi hatto xonlikning uzoq cho'llarida yashagan turkman sardorlarining ham qulog'iga borib yetdi. Shu tariqa Muhammad Salim Oxund umrining oxiriga qadar qisqa tanaffuslar bilan bo'lsa-da xonlikning qozikaloni vazifasida ish olib boradi. 1873-yil. Uzoq tayyorgarlikdan so'ng Chor Rossiyasi qo'shini Fon Kaufman rahbarligida katta zamonaviy qo'shin bilan xonlik yerlariga hujum uyushtiradi. Xorijdan hech bir yordamchi yordamni ola olmagan, aksincha xonlikning azaliy mudofaa qo'rg'oni bo'lgan xondosh turkman sardorlarining ham xiyonatidan xabar topgan Muhammad Rahimxon mudofani tashkil eta olmadi. U tushkunlikka tushib, poytaxtni tark etdi. Shunday bir vaqtda Muhammad Salim Oxund qozikalon bir guruh oqsoqollar bilan Fon Kaufman yoniga yo'l oladi. Muzokaralar oldida Muhammad Salim Oxund qozikalonga dushman orasida yurgan bir kishining yuzi tanish ko'rinadi. Yaxshilab razm solib, uning Buxoro madrasasida o'zi o'qitgan tatar millatiga mansub talabalaridan biri ekanligini eslaydi. So'ng uni yoniga chaqirib, "Taqsir, sizni ilm uchun o'qigan deb o'ylasam, siz dushmanning bir ayg'oqchisi ekansiz" deb dakki beradi. Oraga iymon va islomni qo'yib, uning tilmochiligida, ya'ni tilmochiligida Fon Kaufman bilan 3-4 soatlik suhbat muzokara olib boradi. Suhbat asosan xonlikning boshqaruvi, qaram davlatning iqtisodiy, huquqiy ahvoli, musulmonlarning diniy erki haqida bo'ladi. Mazkur suhbatdan keyin u xonga uchrab, unga tasalli berib, Chor generali bilan muzokaralarga ko'ndiradi. Shu tariqa Gandimiyon shartnomasi imzolanadi. Muhammad Salim Oxund qozikalonlik vaqtida xonning vakili, bir meros mulkni xonning hisobiga o'tkazish uchun muhr bostirib tasdiqlatish maqsadida uning qabuliga keladi. Muhammad Salim Oxund hujjatlar bilan tanishib, aslo muhr bosmasligini aytadi. Shunda xon vakili xonning o'zi tayinlaganini shama qiladi. Qozikalon shunday bo'lganda ham muhr bosmasligini aytib, qaytarib yuboradi. Vakil xonning oldiga borib, iltimosi rad etilganini ma'lum qiladi. Xon qattiq tayinlab, yana Muhammad Salim Oxund qozikalon oldiga vakilini yuboradi. Muhammad Salim Oxund qozikalon xonning vakilini yana quruq qaytarib yuboradi. Shundan so'ng Muhammad Rahimxon Muhammad Salim Oxund qozikalonni oldiga chaqirib, "Gashir go'ttini bunga bos. Ya'ni sabzining tay qismi, ya'ni qozikalon muhrini nazarda tutib" deb hukm qiladi. Shunda Muhammad Salim Oxund, "Agar meni gashir gutti uchun saqlab qo'ygan bo'lsang, ol.
deb muhrni xonning oldiga tashlab chiqib ketadi. Qozg'alonning bu masalada juda qattiq turganining sababi birinchidan, keyingi vaqtlarda kim xonning foydasiga mulk qo'ysa, unga ham ma'lum foiz ajratilishi qoidasi kiritilgan. Ayrim ochko'z qozibon mirzolar foyda ilinjida merosxo'ri aniqlanmagan mulklarni chuqur tekshirmasdan ham xon hisobiga o'tkazishga harakat qila boshlagan edilar. Ikkinchidan, qozg'alon bu hujjatlarda ko'rsatilgan kampirning bir qizi bo'lib, yerga tegib tinchib ketgan bo'lsa-da, mulki egalik da'vo qilish huquqi borligini bilar edi. Gurlan bekligidagi mirza va qozilar buni bilmasdan chol kampirdan qolgan mol-mulkni xonning foydasiga kiritish uchun hujjat to'g'irlab, xonning oldiga olib borishgan edi. Qozig'alon xon bilan teskari bo'lib qoldi degan gap Xivada juda tez tarqaladi. Voqeadan oddiy Xiva xalqi qattiq tashvishga tushgan bo'lsa, kechagina o'zini unga yaqin tutgan ayrim kimsalar hatto ko'chasiga ham kirmay qo'yadi. Muhammad Salom Oxund bu kimsalar uyi oldidan o'tayotganida birovi chaqib qolsa, ya'ni birovi chiqib qolsa, qozikolonga salom bersam, buni ayg'oqchilar xonga yetkazsa, mening ham boshim ketadi deb qo'rqar edilar. Muhammad Salom Oxund Xivadan Gurlanga, undan Taxta ko'pirga boradi. Qoraqum hazratga qo'l berib, eshonlik rutbasini qabul qiladi. Qoraqum hazrat eshon Muhammad Salom Oxund qozikolonga o'z o'g'lini o'qitishni topshirib, ikkinchi qavatdagi chordoqda dars berishini tayinlaydi. Oradan bir oylar o'tganidan keyin Hazrat tongda ularning oldiga chiqib, bugun bir xushxabar kelishini aytadi. Muhammad Rahimxon Feruz o'g'li Asfandiyorxon to'raga bor, ustozingni olib kel deb buyurgan ekan. Ustoz deyishiga sabab Asfandiyorxonga diniy ta'limni Muhammad Salom Oxund qozikolon bergan edi. Muhammad Salom Oxund Xivaga qaytib bormasligini aytadi. Shunda Hazrat ishon, siz xonga emas, xalqqa xonlikka keraksiz deb duoi Fotiha bilan uni Xivaga otlantiradi. Muhammad Salom Oxund Xivaga borarkan Qo'shko'pirning qo'midan o'tganda butun Xiva ahli uni kutib olishga chiqqanini ko'radi. Hatto Dishanqalla darvozasi oldida xon ham peshvoz chiqib turgan edi. Xon qozikolondan halol ahvol so'rab, eshonlik rutbasini muborakbod etadi va qozikolonlikda ishni davom ettirishni so'raydi. Dar haqiqat, Muhammad Salom Oxund qozikolon vazifasidan ketkazilganidan keyin tayinlangan qozikolon ko'p o'tmay bir ziyofatdan qaytib, kechasi vafot etadi. Keyingisi ham mansabiga tayinlangandan so'ng bir hafta o'tmasdan ruhiy xastalikka chalinadi. Bir tomondan xalq noroziligi ortib borishi, ikkinchi tomondan tanlangan insonlarning ishni eplolmayotganini Muhammad Rahimxon Muhammad Salom Oxundni o'z lavozimiga qaytarishga majbur qilgan edi. Shundan so'ng Muhammad Rahimxon, ya'ni Feruz, qozikolonga ortiqcha buyruq bermaslikka, uning ishlariga aralashmaslikka harakat qildi. Muhammad Salom Oxund 1905 yillarda Xivada 16 ta hujra, bir darsxona, hovlisida bitta quduq va bir namozxonadan iborat madrasa qurdirib ishga tushiradi. Mazkur madrasaning boshqalardan farqi islom huquqi bo'yicha mutaxassis fiqhlarini yetishtirishga ixtisoslashgani edi. Boisi Chor imperiyasining yarim mustamlakasiga aylanib qolgan xonlikda turli mulkiy da'volar va dinimizga zid bidat xurofotlar ham avj ola boshlagandi. Shunday sharoitda hamjamiyatning islom huquqi bo'yicha ilmlarini oshirish yanada dolzarblashadi. Madrasadan ko'plab odil qozilar, raislar, bilimdon mirzolar yetishib chiqdi. Qozikolon qanchalik band bo'lmasin, mudarrislikni qo'ymadi. Talabalar ta'limidan uzoqlashmadi. Uning mamlakatda mingdan ziyod shogirdlari bor edi. Chor ma'murlarining fitnalari oqibatida Xiva shahri 20-asr boshida bir necha marotaba turkman sardorlarining bosqiniga uchraydi. Jang oldidan turkman sardorlari o'z navkarlariga Qozikolonning uyiga, ko'chasiga kirmaysizlar deb buyurgani sababli Xiva xalqi ayol-qizlar, bolalar Muhammad Salom Oxund Qozikolon yashaydigan ko'chaga kirib yashirinishadi. Turkmanlar Xivaga hujum qilganida ko'plab qimmatli mol-mulklarni, bir qancha odamlarni, Xivadagi katta to'pni, hattoki Xiva xoni Muhammad Rahimxonning eng yaqin odamlarini ham garov sifatida o'zlari bilan olib ketadilar. Urush tinchigach Muhammad Salom Oxund Qozikolon vazir bilan turkmanlar sardori Junaydxon yoniga boradi.
Muzokarada avval oddiy Xiva xalqini, so'ng xon ayonlarini, keyin hayit va bayramlarda top otib xalqni ogoh etish kerak deb o'sha eski topni so'raydi. Junayidxon Muhammad Salim Oxund Qoziqalonning iltimosiga ko'ra barcha garov olganlarini Xivaga beziyon qaytaradi. Muhammad Salim Oxund Qoziqalon 40 yilga yaqin xonlikda adolat bilan ish olib bordi. Nohaq birov-birovga zulm o'tkaza olmadi. Mulk talon-taloj etilmadi. Bu masalada hatto xonni ham ayamaydigan Qoziqalon dargohi Xiva xalqining adolat qo'rg'oni ramziga aylanib qoldi. Muhammad Rahimxon Bahodirxon Soni Feruz 1910-yilda vafot etgach, Muhammad Salim Oxund Asfandiyor to'raning xon bo'lib ko'tarilishida ishtirok etdi. Shundan so'ng u Asfandiyorxon huzurida o'z iltimosi bilan Qoziqalon manbasidan, ya'ni mansabidan iste'fo berdi. Muhammad Salim Oxund 1916-yilda 90 yoshdan o'tib vafot etdi. Uni xalq yuksak ehtirom bilan Xivadagi davlat ayonlari Xo'jalar qo'yiladigan muborak shohi Mardon qabristoniga dafn etdilar. Muhammad Salim Oxunddan 6 nafar farzand qolgan. To'ng'ich o'g'li yosh xivaliklar partiyasi yetakchilaridan biri bo'lgan Bobo Oxun, ya'ni Muhammad Karim Salimov alohida mavzudir. Ikkinchi o'g'li Imomaddin Oxund, uchinchi o'g'li Nizomaddin Oxund, to'rtinchi o'g'li Inoyatjon Oxundlar. Qizlari Ullijon aya va Saodatjon ayalar edi. Albatta, o'g'illarning barchasi madrasa tahsilini ko'rgan olim, orif insonlar bo'lib yetishgan va xon zamonlarida Muhammad Aminxon Qoziqalon madrasalarida mudarris, oxund bo'lib ishlaganlar. Shuhrat tuzumi o'rnatilishi bilan ularga nisbatan ta'qib va ta'ziqlar ortib bordi. Ayniqsa 1924-yildan Sovetlar madrasalarining vaqf yerlarini boy, o'ziga to'q xonadonlarning mol-mulklarini tortib ola boshladi. Shu vaqtdan Salim Oxund avlodlarining ham Xiva, Qo'shko'pir va Gurlandagi yerlar tortib olinadi. Faqatgina tirikchilik o'tkazish uchun ozgina yer qoldiriladi. 1927-yilda Imomaddin Oxund, Nizomaddin Oxund, Inoyat Oxundlar ustidan sud tashkil qilinib, 60 tonnalab, ya'ni 60 tonna tanob yerlari tortib olinadi va 3000 so'm jarima solinadi. 1929-yilda Bobo Oxund Salimov o'ldirilgach, Imomaddin, Nizomaddin, Inoyat Oxundlar og'asining yil oshiga Yumurtoq etagidagi Ishonyob qishlog'iga borishadi. Avazxo'ja ulamo Bobo Oxund Salimovga yil oshi bergan kuni Imomaddin Oxund olib ketildi va qaytib uyiga kelmadi. Undan Sadraddin, Ota Maxsum, Zohid, Aziz Poshsha kabi farzandlar qoladi. Nizomaddin Oxund xonlik davrida Muhammad Aminxon Qoziqalon madrasalarida mudarris, oxun bo'lib ishlagan ma'rifatli ulamo edi. Shuhro davrida esa umr bo'yi ta'qib ta'ziqlar ostida yashadi. Gurlanda, Xivadagi maktablarda muallimlik qilgan. Ayni paytda Urganch, Xiva tumanlariga, ya'ni turmalariga tez-tez tashlab ham turilgan. 1938, 1942, 1948-yillarda asossiz yolg'on da'vo ayblovlar bilan xalq dushmani deya qamoqqa saqlanadi. Hatto 1942-yilda uni Toshkentga ham olib ketmoqchi bo'lishadi. Biroq isbotsiz ayblovlar bilan sutkalab ushlab turishlariga, ya'ni turishgani bois vohada yashamaslik sharti bilan qamoqdan bo'shatib yuborishga majbur bo'ladilar. Nizomaddin Oxund 1957-yilgacha Yumurtoqdagi Ishonyob qishlog'ida yashab, so'ng Gurlanga ko'chib keladi. Afsuski, yana tinch qo'yishmaydi. 1968-yil, ya'ni 1962-yil uni kelib chiqishi dindor degan ayblov bilan ta'qib qilishadi. Nizomaddin Oxund 1970-yil 81 yoshida vafot etadi. Uning turmush o'rtog'i Saodatjon onadan Qodir bergan, Xurshid Poshsho, Zaynab, Xadicha singari farzandlar qolgan. Salima Oxundning 4-chi farzandi Inoyatjon Oxund ham madrasada tahsilini olib, Xiva, Gurlan maktablarida o'qituvchilik qiladi. Inoyat Oxund 1935-yil qamoqqa olinib, 2 yil davomida Toshkentda Sazil, ya'ni Sazlagning Chinoz bo'limida saqlanadi. Shundan so'ng
Murmanskga yuboriladi. 1940-yillar sog'lig'i yomonlashganligi tufayli uyiga qaytarilib, 1941-yil vafot etadi. Yumurtog'dagi Salomat bobo qabristonida dafn etiladi. Inoyat Oxundning ayoli Adilposhsha ayadan Sirojiddin Fayzi Rahmon ismli o'g'illar qolgan. Qozi Kalonning Ullijon ismli qizi Muhammad Rahim Fer, ya'ni Muhammad Rahimxon Feruzning o'g'li Ibodulloh to'raga turmushga chiqqan. To'lg'oq vaqtida vafot etadi. Saodatjon ismli, ya'ni Saodatjon ismli qizi esa turmushga chiqmay, og'a inilari farzandi tarbiyasi bilan shug'ullanib, 1951-yilda vafot etgan. Xiva xonligining mashhur qozi kaloni Muhammad Salim Oxundning sharafli umr yo'li va uning avlodlarining suronli yillardagi turmushi shu tarzda istirobli kechgan edi. Muhammad Salim Oxund qozi kalon madrasasi 1992-yildan buyon davlat san'at muzeyi sifatida faoliyat ko'rsatmoqda. Ushbu maqolani tarix fanlari bo'yicha falsafa doktori Bahram Irzoyev tayyorladi. Ushbu maqola oyna.uz saytidan olindi. Bizni tinglaganingiz uchun, bizni qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun biz sizlarga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Va albatta videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, xato va kamchiliklarimizni kommentariyalarda yozib qoldirishingizni so'rab qolamiz. Bu esa keyingi videolarimizni sifatli tayyorlashimizda, xatolarimizni to'g'irlashimizda bizga ko'makchi bo'ladigan umiddamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.